mana bu mahalla qizil liniyaga tushgan bu yerda hammasi bizlar ekan. u yashab turgan uydan birov chiqib ketdi ket juda ham og'ir bo'lsa kerak bu yashab turgan uyingdan chiroyliroq yaxshiroq uy olasan ular har bir sotig'iga 60 ming dollardan berishsin Proyektirovaniye, <laughs> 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 строительство и обязательно снос любое здание toshkent city o'n to'rtinchi o'n beshinchi yillar bu qaysi darajadagi snosga kirgan daraxtlar ro'yxatdan o'tkazib uni saqlab qolish majburiyati har bir quruvchiga yuklatiladi qayerda haqiqatu qayerda afsona oydinlik kiritamiz assalomu alaykum soat yigirmayu nol nol va milliy tvda gapirmasak bo'lmaydi maiha ja, to'rt yil avval har kungi mana kun tartibidagi mavzular masalalar muammolar nima edi esingizdami esimda lekin hozir tomoshabinlar orasida ham eslaganlar bo'lishi kerak buni yaxshisi lavha orqali bilaylik nimaligini keyin oydinlashtirib olamiz marhamat marhamat buziladigan bo'lsa buzilsin kelishsin xalqni rozi qilishsin uch sotuv joyda biza to'rtta oila yashaymiz to'rtta oilaga sponsor kelganda ikkita ikkita xonali uy beramiz degan endi biza конечно аlmashmaymiz kim boradi ikkita oila ikkita xonaga ikkita oila ikkita xonaga hech kim bormaydi uyini tashlab bir xonadondan uchta to'rttadan kvartira olib beringlar deyishyapti shu ham katta bir to'siq bo'layotgana sababi shu bizni mulkimizni buzib bolalarim ishsiz bo'lib qoldi lavhadan ko'rib turibmizki bu o'sha albatta koronavirus ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan lekin sinus nomi bilan mashhur bo'lgan o'sha paytda mojarolar turli xilnro noroziliklar avj olgandi o'sha paytda to'g'ri bu lavha bo'yicha men hozir xalq vakillari orasida nigora opadan munosabat so'ramoqchiman millar informatsion dasturi muxbirisiz nigora opa o'sha paytda siz xalq orasida edingiz jarayonlarni ko'rdingiz, kuzatdingiz xalqni fikri qanaqa edi mana shu lavhadagi uylar olmazor tumanida sal pastlikda joylashgan ekanda u yerda haqiqatdan kanalizatsiya tizimi yo'q ekan va buni lekin imkoniyati ham yo'q ekan man masul qo'ng'iroq qilib qarang mana shu narsani imkoniyati bormi qanaqa qilib yordam bersak bo'ladi deganimizda to'xtab turing siz yaxshilab ichiga kirganingidan keyin hozir tushunib qolasiz ularni maqsadi kanalizatsiya emas nima desam ularda kichkina kichkina yer maydoni ya'ni kimdadir ikki sotix kimdadir uch sotix kimdadir to'rt sotix joyda ikkitalab uchtalab hatto to'rttalab oila yashayotgan joylari va ular markazda yashashadi maqsadi kelishsin investorlarni bizaga jalb qilishsin va o'sha şey, kichkina sotiq joyga aslida masalan uch sotiq joy yerni narxi misol uchun o'rtacha olaylik oltmish ming dollar bo'ladigan bo'lsa ular har bir sotixiga oltmish ming dollardan berishsin chunki bu buyoqda kanalizatsiya tizimini yaxshilab bo'lmaydiku uni o'zlari ham bilishadi bizladan so'rashyapti şey mas'ullardans buni imkoniyati yo'qligini o'zligi ham bilishadi shunchaki muammoni -mu -mu ko'tarib har bir ishovshurqali qimmatroqqa sotish bularni maqsadi aslida deyishdi ho'p mayli bu ham bir muammo bu ham aholini qiynayotgan bitta mavzu dedim imkoniyati bormi desam haligi o'sha mahalla raisi и hokimiyatdan biriktirilgan vakil keldilarda Yeah, bor albatta biz xalq uchun har doim harakatdamiz shuning uchun dedi o'sha kichik joyga ham qimmatroq to'laydigan investorlarni biz manzilga jalb qilyapmiz bular bilan uchrashtiryapmiz lekin ishoning deyapti kelayotgan o'ndan ortiq investorlar ham mana man degan juda o'ziga moddiy jihatdan baquvvat bo'lgan investorlar ham bu aholini talabini qondira olmayapti bu degani juda kichkina joyga juda katta pul so'rashyapti deb aytishgan edi kechirasiz mana buni narxi masalan o'n ming bo'ladigan bo'lsa yuz mingga oli hech kim majbur emasku lekincha bir narsani aniq aniq bilib olishimiz kerak qanaqa ishlashini mana hozir nigora opa aytib berdilar и man tushundimki mana shunday endi buni o'sha bozor iqtisodiyoti deyiladida endi baribir talab taklif ha to'g'ri markazi joylashgan eski mahalla o'zi narxi qanchadir lekin bilishyapti bu yerga katta biznes e, markaz ochish mumkin boshqa ha osmonopar bino qurish mumkin qimmatroqdan sotamiz yani, kelajakda bu yoqdan qanchalik foyda bo'lishini ular ham taxmin qilishyapti ha ana endi lekin e, men yoshligimdan eshitgan voqealar qanaqa bo'lardi ha mana bu mahalla qizil liniyaga tushgan bu yerda hammasi ekan snos bo'ladi degan gapni eshitardim keyin eshitardimki o'zi agar kelib turib quramiz desa bo'ldi sanga mana zangiotadan yer bo'li shunaqa ko'chib ketaur deyishadi tanloving ham yo'q o'zi u amerikada yevropada bizda u yer sababi davlatniki san shunchaki umrbod arendaga ijaraga olgansan xolos ya'ni bizni mulk uy egasi sifatida ya'ni kechirasi yer egasi sifatida vakolatimiz deydimi imkoniyatimizmi huquqlarimiz chegaralangan degandek bir taassurot uyg'ongan mana hozir umrimda birinchi bor barcha mutaxassislar shu yerga yig'ilgan barcha afsonalarga oydinlik kiritamiz qayerda haqiqat u qayerda afsona nimaga unda snos bunchalik mashhur bo'lgan agarda biz yo'q sotmaymiz desak sotmay sotmas ekanda unda lekin unda nimaga snos bunaqa крылатый deydi juda yam ko'p xalq ichida aylangan so'zga aylangan shunaqa bo'ldi hammasiga birma bir bir chekkada oydinlik kirita beringlar hozirgi masalada odamlarda snos degan misol bilan и bizani amalga oshirayotgan renovatsiyamiz bilan sal tushunmovchilikka olib kelmoqda snos deganda aslida u jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yiladigan yerlar hisoblanadi mol jamoat ehtiyoji uchun да bu degani shu yo'l kengaytiriladimi yoki u bino buziladi o'rniga umuman u bino qurilmaydi boshqa narsa quriladi jamoat ehtiyojidan kelib chiqib yo'l kengaytiriladimi yoki boshqa bir kattaroq ko'prik qo'yi qilib kompleks qilinadigan bo'lsa shunday holatlarda turar joy uylar xonadonlar buzilishi mumkinmi да u qonunga asosan amalga oshiriladi o'zini maxsus qonuni bor u renovatsiyaga umuman aloqasi yo'q ho'p snos bu uyni buzish snos bu favqulodda vaziyat bo'lganda harbiy davr paytida va boshqa yangi yo'l qurilib o'zi shu bularda gen plan deydi gen planga asosan shahar o'zi o'zgarish bo'lganda o'shanda mana shu uchta toifada o'zi jamoat ehtiyojlari uchun yer olib qo'yiladi davlatga bu snos deb odamlar aytadigan snos aslida shu ho meni esimda endi men renovatsiyani tushuntirib beraman renovatsiya degani bu yangilanish o'zi aslida yangilanish deganda biza renovatsiya hozir loyihasini amalga oshirganmiz yo'lga qo'yganmiz renovatsiya loyihai renovatsiya loyihasi o'zi aslida nima deganda renovatsiya loyihasi yashash turmush tarzini yaxshiroq yaxshiroqga o'zgartirish yaxshilash yaxshilash deganda qurilish norma qoidalariga sanitariya qoida normalariga rioya qiladigan yaxshi zilzila bardosh uylarni qurib ularni shu mulkdorlarga topshirish toshkent city o'n to'rtinchi o'n beshinchi yillar bu qaysi darajadagi snosga kirgan u davlat darajasidagi nima u nima hisoblangan u yo snosemasmidi u o'n beshinchi yillardagi yo'q snos u ham haqiqatdan ham u shaharsozlik aytganlaridek norma va qoidalariga amal qilgan holda shaharni ko'rkini oshirish maqsadi ya'ni eskirgan mana eskirgan past qavatli uylar juda ko'p bo'lgan endi ayniqsa shahar markazida ha o'ch mahall yo'nalish bo'yicha qaysiga kiradi bu gen plan bilan bog'laymiz ham gen plan hali muncha tasdiqlangani ham eshitmadik qanaqa nima asosida bu shaharni qiyofasini tubdan yaxshilash aytganlaridek chiroyli ko'rkiga men esimda o'sha o'n beshinchi yilda biz may oyida borganmiz o'n oltinchi yilda to'g'rirog'i adashmasam shu o'qchi mahallasini aylanib ha mana bu yerga hozir yangi turar yangi kompleks bu yerga tushadi degana ko'p do'stlarimiz bo'lardi ularga rostdan ham keyin kvartiralar taklif qilingan berilgan ular har xil joylarga ko'chib tarqalib ketishgan ya'ni u yerda qanaqadir katta janjallar ommaviy noroziliklar bo'lmagan o'zi aslida shunchaki bu qaysi turkumga kirardi deb qiziqib so'radim xolos ana endi krasnaya zona qizil hudud bu nima o'zi u qaysi huquqiy normativ ichiga kiritilgan bu nima narsa u odamlarn o'zi o'ylab topganmi u sovet paytida qolib ketgan narsani ishlatib kelaverganmi yo nima u yo'q qizil hudud mavjud uh, normativ o'sha aytganlardek shaharsozlik qoidalarida bor o'sha yo'l yoqasida bo'ladigan obyektlar temir yo'l yoqasida bo'ladigan obyektlar o'sha высоковолт uh, o'tgan tok katta kuchlanishda bo'lgan obyektlarni o'sha nimalarni tagidan yoki yo'l yoqasida bo'lganlardi albatta qizil chiziq turadi ular belgilanadi chizib e, arxitektura tomonidan chizib belgilangan bo'ladi o'sha joyga agar to'g'ri kelib qolsa qurilishi yoki yo'lni kengaytirish masalasida to'g'ri keladi hozir mana nima bo'lyapti tirbandliklar ko'p bo'lyapti to'g'rimi yo'lni kengaytirib o'sha tirbandliklarni oldini olish maqsadida e, belgilangan chiziqdan masalan to'g'ri kelib qolsa iloji o'sha e, yo'l yoqasidagi davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olib e, qo'yish tartibi bor o'sha qonun o'sha mazkur qonunga asosan ushbu yer egasiga kompensatsiya puli taklif etiladi va o'sha kompensatsiya baholanadi qanday belgilanadi u bu endi belgilanish tartibi shu o'sha yer maydonida joylashgan mulki va uning daraxtlar bo'ladi mulki bo'ladi aholi tomonidan o'zi mulkdor tomonidan qurganlarni tegishli tashkilot tomonidan baholanadi narxlanadi qaysi tashkilot u baholochi tashkilot baholovchi tashkilotlar markazlari mavjud ushbu markaz orqali baholanib o'sha chiqqan summasini o'sha byudjet tomonidan yoki tashabbuskor mablag' tomonidan qoplab beriladi o'sha fuqaro deylik o'sha shahar hududida yashasada va uni deylik shahardan sal chetroq uzoqroq hududga yo'naltiriladigan bo'lsa mana sen shu yerga borib yashashing mumkin degan taklif berilsa va u norozi bo'lsa qanaqa yechim bo'ladi buni o'sha yashab turgan mulkiga teng bo'lgan bozor qiymatidagi boshqa o'sha o'ziga ma'qul bo'lgan joydan uy olib beradi yoki oy joy bilan o'zi tanlash huquqiga egami o'zi tanlash huquqiga ega hozir shunaqa qilib qo'yishgan hozirgi kunda shunaqahga ega ahoi Слово снос не надо бояться. Любой строительный объект в мире, а, он имеет этапы. То есть проектирование, строительство и обязательно снос. Любое здание, это здание, любое даже историческое, оно может в итоге быть снесено по разным причинам. Да, может. По разным причинам. Причины могут быть разные. Вот что говорим про реновацию, это уже причины. Причины могут быть государственной важности. Например, какие-то, не дай бог, военные действия. Не, не дай бог, какие-то нужды государственные. Коронавирусную больницу нужно строить, досрочно нужно газовую трубу снести. Uh -huh. Это является требованием государственной важности. Uh -huh. Здесь приоритет народа, населения, государства ставится выше, чем приоритет отдельных личностей. Uh -huh. Когда мы говорим про реновацию, у нас, согласно законодательству Республики Узбекистан, такое право нету. Сносить просто. И, соответственно, когда говорят про реновацию, жители... Да, Ташкента, Узбекистана, они должны быть спокойны. Без их, без их ведома, без их э, розыгрыха, да, без их согласия сноса никакого не будет. Ага. Mm -hmm. Это 100%. То есть это соответствие, причем. откорректированными нормами конституции которые в прошлом году были внесены в реspублику o'zbekistan ha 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 uh, mana o'sha filmlarda ham ko'rganmiz o'sha mashhur tepaga multfilmi multfilm uh, вверх да yo q uyni sotmayman deydi sotgisi kelmasa hech kim hech nima qilolmaydi xohlasa o'n million dollar ellik million yo'q sotgim kelmayapti desa sotmaydi bizda ham shundaymi ya'ni o'zbekiston fuqarolari ham yerga shunaqa darajada egalik qiladimi yoki ular vakolatlari uh, cheklanganmi qanaqa Тоже добавлю последнее. Так как Узбекистан является демократичным государством, да, права собственности, права граждан, они первостепенные. Действительно, сейчас по законодательству Республики Узбекистан мы не можем ни у кого забрать его имущество без компенсации без его согласия. <соединяющие> <соединяющие> ну, это в принципе во всех странах вы можете видеть. И в Китае есть отдельных там внутри дороги отдельно дома осталось. Есть и в Российской Федерации очень много такого в Турции, да, потому что там большой опыт частной собственности, там сотнями лет люди живут на одной территории. ko'rinishi bo'ladiku har bir shaharni baribir mana to'pa to'g'ri ko'zinglarni yumib parij ko'z ostinglarga kelsa boshqacha ko'rinadi nyu york tasavvur qilsanglar umuman boshqacha ko'rinadi aslidada ana o'shaqa o'zini chiroyi o'ziga xosligi bo'lishi kerak har bir shahar nafaqat toshkent va hozir toshkent toshkent invest aksiyadorlik jamiyati to'g'rimi aynan shuniustida amalga oshirmoqda va to'g'ri aytdingiz bu yosh aksionerlik jamiyati savolim shundan iborat endi toshkent invest aynan nima bilan shug'ullanadi u oldiga qo'ygan vazifalari nima va bilishim bo'yicha toshkent shahar hokimiyati qoshida to'g'rimi bu o'sha haqida ma'lumot bersanglar vazifasi nima nima uchun bizga kerak toshkent invest aksiyadorlik jamiyati sizdan boshlaymiz marhamat davlat siyosatini yurgizuvchi hokimiyat bo'lsa o'shani amalga oshiruvchi toshkent invest kompaniyasi tuzildi avvalo buni eng asosiy vazifasidan biri tadbirkorlik subyektlari bilan hokimiyat organlari o'rtasida ko'prik vazifasini bajaruvchi kompaniya sifatida tashkil qildi ya'ni o'sha tadbirkorlar tomonidan yig'ilib kelingan ko'p muammoli masalalar yechimini topib topa olmagan ko'p masalalar bugungi kunda o'sha toshkent invest kompaniyasi nomidan umumlashtirib davlatimiz rahbariga takliflar asosida kiritilib uh, renovatsiya uh, masalasi ham xuddi shu tartibda uh, tug'ildi ya'ni renovatsiya bilan asosan toshkent invest uh, kompaniyasi shug'ullanadi toshkent shahrida um toshkent invest kompaniyasi operator qilib belgilandi uh, и toshkent invest kompaniyasiga o'sha huquq berildi ajoyib toshkent investga yana ba'zi savollarim bo'ladi menimcha sizda ham bor hozir bizda qisqa reklama keyin esa toshkent investni in kashf qilishda davom etamiz rahmat kimdir kelib dumni o'rtasidagi bog'ga kimdir kelib shunchaki bino qurmoqchi jaluzlarni yopamiz keyin chiroq <laughs> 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 yoqiladi uy ichida kechki payt hech qachon man ko'rmaganman qaysidir qurilish to'xtatilibdi degan yani. qonun bor lekin mana shu qonunga amal qilmayotganlar juda ko'pda betonlari tushib ochilib qo'shni uyni ko'rib o'tirgan holatlarni ham ko'rgan bo'lgan biz studiyaga qaytdik va davom ettirishdan avval toshkent invest kompaniyasiga bir holatni ko'rsatmoqchiman va bunga toshkent investni qandaydir vakolati yoki ijro vakolati deydimi o'sha narsa bormi o'zi umuman yoki yo'qmi balki man adashayotgandirman shu bo'yicha chironzor o'n birinchi kvartalda mana bu xaritadan hozir ko'rishimiz mumkin mana shu yerni endi ko'rinib turibdi yashil zona bu yerda mana shu yerga e, may oyida e, e, ekologiyadan <laughs> degan endi en, shaxslar qanchalik tasdiqlangan bilmaymiz kelib daraxtlarni o'rganishni boshlashgan va savol bo'lgan bu, bu toshkent shahar chilonzor tumani o'n birinchi kvartaldan va nima bo'lyapti deganda daraxtlarni biz shunchaki o'sha ro'yxatga olyapmizmi o'rganyapmizmi deyilgan keyin qanchadir vaqtdan keyin u joyni o'rab qo'yishgan va hozir endi kasalxona quryapmiz degan bahona ostida qurilish ishlarini boshlashmoqchi endi bu menimcha ko'p o'tilgan sxema kasalxona yoki qanaqadir bir odamlarga foyda keltiradigan joy deb nomlanadi keyin bsentr bo'lib qoladi u yoda o'zidan o'zi mana shu yerda toshkent invest bu bularni tartibga solish nazorati yashil hududnia tartibga solish va toshkent shahar o'sha master rejasi bosh rejasi bilan hamohanglikda ishlash vakolatlari ham bormi buni ham mana bu holatni ham sizlarga aloqanglar bormi yo bu bilan shug'ullanmaysizlarmi sizlar asosan bu yashil hududlar endi ko'p qavatli uylar oldida joylashgan umuman olganda daraxtlar bo'lsa <laughs> necha yillik daraxtlar barchasi shu ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish vazirligining maxsus platformasi bor <laughs> platformada ro'yxatga olinadi hamma ko'chatlar daraxtlar hattoki yangi ekilgan ko'chatlargacha platformaga joylashtirib raqamlashtirib chiqiladi ular qaysi holatda bo'lishidan qat'iy nazar daraxtlar ro'yxatdan o'tkazib uni saqlab qolish majburiyati har bir quruvchiga yuklatiladi toshkent renovtsiya dasturida ham xuddi shu kabi bizada o'sha renovatsiya partimlik... dasturini işte, renovatsi amalga oshirish jarayonida unga tayyorgarlik qilish jarayoni bor ushbu jarayonda albatta daraxtlar ro'yxatga olinadi uni yili turi hammasi e, ko'rsatib o'tiladi undan keyin o'sha undan oldin aytilgan e, badaniy meros obyektlar ro'yxatida bor yo'qligi aniqlangandan keyingina toshkent invest tomonidan taklif kiritiladi faqat kimdir kelib domni o'rtasidagi bog'ga kimdir kelib shunchaki bino qurmoqchi hech kim hech nima qila olmayapti bu yerda toshkent invest aloqasi bormi nimadir qila oladimi nazorat ynazorai shuni so'ramoqchima ha shu bu yerda hozir nazorat emas balki o'sha infratuzilma quvvatlarini oshirish masalasini ham ko'rib chiqilishi mumkin bunda toshkent invest uh, tomonida vakolatlari bor albatta bunga o'ziga yarasha daromad manbai bor o'sha uh -huh. daromad manbayini elektr energiyasini ishlab chiqaruvchi kompaniya yoki suv ta'minoti bilan shug'ullanuvchi kompaniyalarga yo'naltirish orqali quvvatini oshirib o'sha yerda o'sha qolganlarga ziyon yetmagan holda qurilish amalga oshirsa buni imkoniyati bor toshkent invest faqatgina o'sha quvvatlarni oshirib berishda qatnashishi mumkin hozirgi birinchi etapda toshkent shahrida o'sha bir yuz qirq to'qqiz gektarga yaqin yerda joylashgan ikki qavatli oltmishinchi yilgacha qurilgan binolar kiritildi u joyga ko'rsatilganda o'sha o'zini idoralaridan biri shu uh, gazn hamda mchs mchsxodimlari tomonidan o'rganilib ularni xulosasi olindi xulosalarga asosan shu takliflar tasdiqlangandan keyin aholi fikri to'g'ri kelgandan keyin u investorlarga taklif qilinib ularda loyiha olinib o'sha taklif qilinyapti mulkdorlarga o'shalar agar rozi bo'lgan taqdirdagina bu narsa keyin uhi ishtirokchilarga taklif qilinadi haqiqatdan shu yerda renovatsiya amalga oshirsang bo'ladi shu majburiyatlaring bor ya'ni yashil hududni saqlab qolish bolalar maydonchasi hamda ijtimoiy har bitta normalarga talablarga javob beradigan uylar qurish sharti bilan и har bir o'sha mulkdordan albatta oxirgi mulkdorgacha соглашение ya'ni ularni bilan notarial tartibda kelishuv shartnomasi imzolangandan keyingina bunga ruxsat beriladi bahrom aka hozir bizni ko'rib turgan tomoshabinlarni birinchi bo'ladigan savoli ho'p o'sha ikki qavatlik kk qavatli bino men ham ko'rganman juda eski ma'nan eski tashqi ko'rinishi ham ichida ham yashab bo'lmaydi sharoit kanalizatsiyasi ham yaxshi emas va ular to'g'ri rozidir osha endi u lekin bitta tomoni bor u yashab turgan uyi u yashab turgan uydan birov chiqib ket deyishi juda yam og'ir bo'lsa kerak buni boshiga tushganlar biladi va endi mana yuqorida azamat so'radilar men ham so'radim o'sha yerda yashagan aholini roziligi olinadi deyapsiz tanlovi bormi xohlagan hududiga yashash tanlovi bor hozir biza qonunchilikda bu narsalarni ko'rsatib o'tganmiz ya'ni u o'sha mavjud yashab turgan uyga nisbatan yana yigirma foizgacha ko'proq uy talab qilishi yoki bozor narxida o'sha bozor narxini belgilovchi tashkilot tomonidan belgilangan narxda kompensatsiya pulini so'rashi yoki o'sha yerni o'zida quriladigan binodan o'ziga xuddi shu kvadratdan kam bo'lmagan kvadratdagi bino ajratilishi talabi qo'yiladi investorga ya'ni hudud tomonidan ham o'zi tanlov qila oladi ijrosini kim ta'minlaydi mana shu talablarni so'rovlarni renovatsiya dasturi asosida amalga oshirilsa biza bu shartlarni qo'ygan holda konkursda yutgan talabgor bilan shartnoma tuziladi i e shartnoma talablarida shu hamma e, talablar ko'rsatib ketiladi agar shartnoma talablari bajarilmasdan investor tomonidan bu narsa bajarilmay qolgan taqdirda bu unga vaqtincha berilgan hudud yana qaytarib olinib boshqa investorga beril buna nima desa bo'ladi ani garantiya berish imkoniyati a aa tari olai hech qachon bunaqa bo'lmaganku qaysidir bu yangi tizim tashkil qilindi hozir bu tizim endi ish berishni boshladi aytmoqhi bo'lganim kimdir tashkil qilindi endi bo'lmaydi roziii aytmoqchimi kimdir kelib qurmoqchi bo'lsa har doim qurgan demoqchimanda hech nima to'xtatmagan ularni hech qachon man ko'rmaganman qaysidir qurilish to'xtatilibdi degani o'shaning uchun ham to'rt yil oldin shov shuv bo'lganda voqealar bu yigirma beshinchi marta chiqqan qarorga asosan hozirgi kunda endi birinchi nimalar tanlovlar o'sha adashmasam ikki bir oy ichida boshlandi bu tadbirlar man mana shu so mavzuni juda ko'p o'rganganman va o'zim ham yechim topishda juda ko'p qiynalganmanda bir boramiz ikki boramiz o'shalarni nazorat qiladigan va aholi roziligini mana inobatga olamiz deb aytyapsizku inobatga olmayotgan holatlar va ular rozimi rozi emasmi shunday ham bino qurilib ketayotgan uni kim nazorat qiladi deb o'sha mas'ullar qidirib charchab ketadi man hozir nomeringizni olaman va bu boradagi murojaatlar borasida siz bilan birga ishlaymiz xudo xohlasa ana maynijaxon man bahromakaga bitta savol bermoqchi edim bemalol o'zimni og'riqli nuqtalarimdan bittasi men shu shahar markazida mirobod tumanida yakkasaroy bilan tutash joyda yashayman и mana shu sobiq ivliva ko'chasi lekin oldimizda domlar osmonopar domlar qurilyapti bilasizmi nimasi noqulay aynan nimasi noqulay chunki kunduz kuni mayli uyi ichi ko'rinmas lekin kechasi chiroq yo'qasi oydinlashtirib keting odin opa hovlida tur Yuki... turasizmi hovlida turaman hovida ro'paramda lekin to'rt qavatli bino bor hmm. bu mayli o'sha oldin soyuz paytida qurilgan sobiq ittifoq paytida qurilgan lekin uni yonida to'qqiz qavatli o'n ikki qavatli o'n olti qavatli hattoki yigirma qavatli binolarimiz ham bor lekin bitta narsasi bor kechqurun hovliga agar o'zingizni ehtiyojingizga qarab pijamada boshqa nima chiqaman desangizchi uyalaman man to'g'risi uyalaman chunki tepada kuzatuvchi oynalarimiz ko'p xotin qara mikrofon topdim bolalarimiz maktabga ketishganmidi sanga eski talantlarimni namoyon qilaman xotinim ey gap yo'q hofiz ey yoryuordiz bu ovoz qayerdan keldi o'zi tushunmadim ta qavatdan odamlar kuzatib turgan ekan-ku. o'shani hozir inobatga olinyaptimi bunaqa narsa bo'lmasligi uchun yoki o'sha renovatsiyaga shu kichik mirobod ko'chasi ham tushganmi biz o'zimiz ham bilmaymiz chunki biza sotib olayotgan paytimizda ko'pchilik qarindoshlarimiz bu shahar markazi buzilib ketadi ertaga bu yerda domlar quriladi degan gaplar ham bo'lgan edi lekin unga qaramasdan lokatsiya yaxshi bo'lgani uchun farzandlarni tarbiyasiga o'qishlar hammasi yaqin bo'lgani uchun qulay bo'lgani uchun shuni tanlaganmiz lekin hozir noqulaylik o'zimizda to'g'risini aytsak shu jaluzlarni yopamiz keyin chiroq yoqiladi uy ichida kechki payt bilishimcha mana shunaqa holatda o'zi masofa borda belgilangan masofa bor masalan ikki qavatli binoga o'n besh o'ttiz metr bo'lishi kerak yoki to'rt qavat undan e, yuqori bo'ladigan bo'lsa ellik metr bo'lishi kerak masofa belgilangan qonun bor lekin mana shu qonunga amal qilmayotganlar juda ko'pda shu hozir juda muhim ya'ni ijrosiq ijrosini nazorat qiladigan va ularni kerak bo'lsa tartibga solib qo'yadigan va buni tezroq amalga oshirib berishni ta'minlaydigan tashkilot man hozir xursandman ochig'i bu qurilish mavustida uchinchi marotabami yig'lyapmiz mutaxassislar kelndi ana endi so'rab olamiz shuo desa yo'q biz bu bilan shug'ullanamiz u bilan biz emas deyishadi yo'q bu bilan biz emas boshqalar bugun mana so'rarekanman deb umid bilan keldim sizlar deb o'ylayman endi shu odamlar shunaqa inobatga olinadimi o'zim guvohi bo'lganman albatta hozir qurilish amalga oshirish uchun uh, kengash -e tomonidan uh, ruxsatnoma berilishida albatta uh, investorga o'sha takliflar beriladi avval o'sha uh, atrofidagi xonadonlarda uh, rozilik x ya'ni mahalla kengashi bilan o'sha yerda tushuntirishlar olib borilib o'sha rozilik xati olgandan keyingina berasan degan holatlar bo'lgan kiritib ketaylik uzr aniqlik kiritib ketaylik yana keyin savol tug'ilmasligi uchun ketganimdan keyin shu aholidan rozilik olayotganda o'ng tomon chap tomon orqa oldi hamma tomondan rozilik olinadimi yoi faqat shu ko'p qavatli uy qaysi tomonga qarasa o'sha aniqlik kirtib ma'lum ionlardanmi degan fikrda endi yo'q yeah, u uh, yerda bilsangiz uh, ruxsatnoma berishdan oldin uh -huh. baribir uh, ses uh, organlaridan uh -huh. uh, <laughs> ham ruxsat olinadi ular albatta o'shani quyosh nurini tushishini hammasini hisobga olib turib ruxsat bergandan keyingina u murojaat yana ko'rilib chiqish davom ettirilishi mumkin hozirgi uh, kunda ko'pgina o'sha mchs hamda ses idoralar tomonidan rad javobi olgan obyektlar bo'yicha ruxsatnoma ololmagan qurilish abie, obyektlari ham juda ko'p Şu yana, yana bitta narsada shu quruvchilar ikki qavatga yo to'rt qavatga ruxsat olib olishadida ruxsat bo'lgandan keyin uni qavati ko'tarilib ketib qoladi ana unda kadastr muammosi ham kelib chiqadi siz aytayotgan o'sha qo'ni qo'shnilarni xonadoniga tepadan kuzatuv holatlari ham kelib chiqib mana shu joyda ham muammo ko'payib ketadi endi bu endi o'zingiz bilasiz noqonuniy qurilma hisoblanadi ayrim holatlar buni buzilishga yoki o'sha etajlarni qisqartirishga ham bo'lmagan ana o'shanda qiynalasizda bu yoqda tadbirkorni ham shuncha mehnatiga ichingiz achiydi misol lekin tadbirkor shu yo'lga o'zi bilgan holda boryapti o'zi noqonuniy yo'lga kirganda ko'rishidan keyin bir alohida podkast qilamiz menimcha gapngla yaxshi chiqishyapti bu yaxshi bu yaxshi hozir biz qirg'olni narigi tomonida biz qolib ketdik lekin tinglovchi endi jurnalistdamatajribalari ko'pda nigora xon ko'ryapsizmi lavhamiz bor u yerda hozir mana shu ya'ni aholidan qay tartibda uylarni sotish sotib yuborish va talablar qo'yish mana shular bo'yicha fikrlarni o'rganganmiz marhamat tomosha qilamiz ikki etajli uylar adashmasam juda eskirib ketgan shulari o'rniga qurilsa maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman agar u eski bo'lsa qilish kerak yangidan qurish kerak lekin oldingilar hozirgilardan ko'ra sifatliroqde не знаю наоборот хорошо наверное odamlar ancha yildan beri yashaydi, u qadrdon bo'lib qolgan qaytadan qurishga ruxsat berishmasa ham hozir turib tashlashyapti qarshiligiga qaramasdan eskisini bizhishdan oldi, yangisini olish kerak umuman qarshi bo'laman sababi o'zim tug'ilib o'sgan uyda buzish umuman qarshiman to'g'ri qarayman chitoyda turaman chida ham eski uchastkalarni o'rniga qurilyapti hozirda pulini bersa bemalol kelishsa bo'ldiiyo rozi bo'lgan bo'lardim endi uni pulini to'lab bersa davlat menimcha og'irligi yo'q insonga davlat tomonidan belgilangan tan narxi bo'ladida o'shandan ham to'rt besh barobar ko'proq pul so'raydinga qanaqa o'sha odam uy egasini qoniqtirish kerak hamma aytganini qilish kerak yo'q insof bilan so'rash kerak chunki sotilish narxi aniqku el qatori so'rash kerak o'zini uyi o'zini xohishi yo'q endi xohlaganicha qo'yish mumkin emas nua haqqi borda nechi pul so'rasa ham o'zini mulki bilmadim bu ham bir biznes iloji boricha o'sha uyni o'zida turganlarga o'zini narxida o'zini uyini o'rniga uy berish kerak bu yaxshi to'g'ri emas u noto'g'ri narsada baholash firmalari bor realniy narxi bo'yicha xudo xohlasa muammog kelibushmay lekin bu narsa noto'g'ri zamonda shunday bo'lib ketgan tadbirkorlar yo boshqalar katta pul to'lab oladi masalan bitta o'zimn birga ishlaydiganim bor uyi nimada edi mana toshkent citydan qurildida u bolani sal chekkaga chiqarib qo'ydi shundan noliydida mengaav mahallasi haqida hozir siz so'raga lavhada ko'rdik va ko'pchilik o'sha rozi qilsa degan jumlani aytyapti lekin bu yerdagilar ya'ni soha mutaxassislarini o'zi bilan to'qnashib kelgan vaziyatlar bormi ya'ni o'zini uyini narxi 50 ming dollar 50 ming deylik lekin o'sha uy uchun 100 ming so'rab turganlar va bunaqa holatda qanaqa yechim qiladi bu qanchalik to'g'ri u qarshi u norozi u uydan ketgisi yo'q o'sha yerda qolmoqchi o'sha yerda yashash hol bitta misolni сразу aytayg sizlarga ha ayting mana bobur to'qqiz bu juda yam shov shuv bo'lgan obyektlardan bittasi hozir madaniy meros obyektiga kiritilgan u u yerda o'sha joyni sotib olgan tadbirkor unga juda ham katta mablag' kiritgan u hozir qo'pol aytganda muzlatib qo'yilgan mablag'ga aylanib qolgan chunki o'sha yerdagi xonadonlarni ikki barobar qimmatiga sotib oldi tadbirkor lekin madaniy meros obyektiga kiritilgani uchun u joyni unos qilolmaydi u joyni u ololmayapti lekin tan narxini yer oshib boryapti endi o'zinglar ham ko'rib turibsizlar bugun bozor iqtisodiyotida lekin bitta narsasi bor o'sha yerdagi misol uchun yuz ming aqsh dollariga turgan uch xonali kvartiralarni shu odam man o'zim guvohiman shaxsan bir yuz yetmish ming bir yuz sakson ming berib o'sha yerdagi aholisini ko'chirib chiqarishga majbur bo'ldi biz tangani ikkinchi tomoni deganda tadbirkorni ham o'ylashimiz kerak o'shani aytmoqchimanda shu ma'noda aytyapmanki ya'ni u madaniy meros obyekti hozir mana o'rtasidan dars ketgan ekan chunki yaqinda ham ya, muloqotda bo'ldim u bilan Ó, opa uni restavratsiya qilib bo'lmaydi uni restavratsiya qilganimizda ham konservatsiya qilib qo'yganimiz taqdirda ham u bino bir kun emas bir kun o'pirilib tushadi chunki u tagidan dars ketyapti deb murojaat qildi endi balkim buni o'zini mutasaddilari hali ko'rib javob berishar so endi savolimiz ham ellik ming dollarlik bo'lgan uyni yuz ming turib va man u yerdan chiqa olmayman man qarshiman noroziman degan aholiga qanaqa munosabat bo'ladi Очень вопрос правильный, да, я предлагаю исходить, что большинство населения, они не спекулянты, которые вот 50 тысяч долларов, я 100 хочу, да, это те люди, которые просто хотят, условно, заработать за то, что есть такая возможность. Здесь, я думаю, здесь какие-то регулирующие методы должны быть, потому что ä, право пользы недвижимости, это не только право у тебя есть, у тебя появляется обязанность «ремонтируй» фасад приводив в порядок, сети внутренние. Почему государство, отнимая деньги у населения, должен твой старый дом ремонтировать больше, чем, например, пятиэтажку, девятиэтажку? Здесь должно быть, ну, это, наверное, культура, она постепенно придет. Владение имуществом – это не просто твое право, у тебя появляется обязанность. Вот завтра ведется дизайн-код, нужно будет вывески сделать все одинаковые. Почему государство на твоем мульке, на твоем недвижимости должен за, за счет денег всех делать вывески? Делай так, то же самое. Делай, ремонтируй фасад. У них финансов нет возможности. Он принимает решение, что экономически это выгодно э, сломать. Uh -huh. И еще один такой момент, важный есть. Права граждан, права собственника, они э, упираются. Вот Аманлакия скажет, как Юрий, что другое еще обязательство государства. Мы должны как государство обеспечить безопасность жителей. Если дома уже до такой степени старые, что завтра, не дай бог, небольшое землетрясение, uh -huh. не дай бог, придется тушить. Не дай бог, там эвакуирует кого-то, mm -hmm. там же узкие лестницы. Это уже получается, у государства появляется обязательство за безопасность жителей тоже беспокоиться. Здесь есть механизм, он понятный, это аварийность. После того, как дом будет признан аварийным, в нем жить нельзя, это уже не жилище. undan tashqari renovatsiya loyihasi renovatsiya qonuni loyihasi ishlab chiqilgan hozirgi kunda loyiha mutasaddi tashkilotlar <laughs> bilan kelishish jarayonida <laughs> qonun loyihasiga asosan beshdan to'rt qismi fuqarolarni mulkdorlarni <laughs> rozi bo'lsa qolgan yigirma foiz qismiga sud tartibida demak baholanib huquy tartibida hozir shu narsani joriy qilishyapti chunki mana mana bunaqa muammolar bo'lyapti masalan qo'pol qilib aytganda ellik ming dollarlik uyini yuz ming dollar deyotganda unda sud tegishli baholovchi tashkilotlarni jalb qilgan holda uyni baholab o'zi sudni qaroriga asosan belgilanidb o'sha narxda belgilangan narxda uni kompensatsiya to'lovi amalga oshiriladi amalgakeyi majburmiz sotishga o'sha narx bo'yicha sakson foiz aholi rozi bo'lib turibdi ko'pchilik bitta hovli bo'lsachi bitta hovli bo'lsa unda unda mahalla kesimida baholanib chiqiladi butun mahalla rozi buzilib bu yerga yangi uylar yangi kottejlar yoki yangi baland osmon o'par binolar qurilgani rozi bo'lganligidan kelib chiqib sakson foiz beshdan to'rt qismi rozi bo'lyapti degani bu sakson foiz mulkdorlar rozi bo'lyapti rozi bo'lgandan keyin yigirma foizini sud tartibida hal qilinadi bu tomoni ham o'ylab <laughs> chiqilganmi <laughs> umuman rozi bo'lmasa nima bo'ladi hozirgi paytda rozi <hazarga> bo'lmasa renovatsiya amalga oshirilmaydi hozirgi bizani tartibga asosan renovatsiya faqatgina avariyaviy holatda bo'lsa agar favqulodda vaziyat holati hisoblanadi endi u chunki Cün... uh, dom yoki o'sha bino xohlagan yengilgina bir zilzilani o'zida buzilib tushadigan domlar ham mavjud yoki ba'zi bir domlarga borib ko'rilganda ikkita etajni o'rtasida ikkita qavatni o'rtasida уже fundamentlar betonlari tushib ochilib qo'shni uyni ko'rib o'tirgan holatlarni ham ko'rgan bo'lgan ha lekin uh, bu uh, ya'ni yatamir ya talab yoki o'sha norma eskirgan ya'ni tamir talab bo'lishi mumkin yoki qaysi so'zni ishlatdingiz hozir atama avariyaviy favlda же favqulotdagi uyda mana shu holat bilan ham manipulyatsiya qilsa bo'ladimi ya'ni keladi shu binsegalari yangi kompleks qurmoqchi u avariya holatda emas keyin shuni avariya holat qilib bering e nimadir keyin bir oydan keyin qarasaki avariyaviy holat ekan voy bilmay qolibmiz <laughs> bo'limi unda nima bor nima qilingan unga qarshi nima o'ylab really, topilgan shaffof bo'lishi uchun tiz aziz aka unaqa holatda mavjud emas unaqa mavjud avariya bo'lmagan uylarni avariya holatda deb chiqarilmaydi u narsani yeah. maxsus tashkilotlari bor tashkilotlar bor u tashkilotlar tomonidan u ins boshlanishida masalan o'sha yoriqlar paydo bo'lgan masalan ko'z bilan ko'radiku vizualьный o'rganish bor shaffoflik qanday ta'minlanadi unda avariyaviy holatmi holat emasmi aniqlak beradigan o'sha bo'limlar ekspertiza ham hozir korrupsiyaga juda yam nima desa bo'ladi moyil va ularni nishoniga aylangan qo'mita bo'lib qoladiku biznesmenlar bilasizmi qancha pul tikib tashlaydi mana shuni avariya holat qilib bergin deb bunga nima shaffof tizim o'ylab topgansizlar deyapma o'sha savol Ya, bu tashkilotlarni ustidan nazorat qiluvchi organlarimiz bor u unaqa holatga yo'l qo'ymaydi uni unaqa holat bo'lmagan hali kuzatilmagan to'g'risi u Çünkü... masalan haqiqatda yorug holatlari bo'lsa borib boshlanishida balki vizualni ko'radi agar haqiqatdan ham ko'rinib turibdi santimetr boshqasi o'lchab nima qiladi agar poydevordan ketib instrumental texnik ko'rik bor agar instrumentalniy texnik ko'rikdan o'tkazgan holda to'liq demak bu tekshiruvlarni manipulyatsiya qilish qiyin chunki o'zi bilinadi demoqchiboo xuosa kolegалнi qabul qilinadi kolлегиальniy qabul qilingandan keyin u bitta odam bitta shaxsga bog'lanib qolmaydida shuning uchun siz aytayotganingizdek korrupsiygenni faktorlar u yerda mavjud emas ho'p ho'p rahmat va buni davlat tashkilotlarini o'zi nazoratga oladi to'g'rimi ho'p bizda hozir reklama undan keyin esa mavzuni davom ettiramiz rahmat ellik ming dollarlik kvartirasi endi yo'q bo'ladimi yoki u pulni oladimi baribir aholini sakson foizi rozi bo'lgan taqdirdagina qurilish ishlarini amalga oshirishga ruxsat etilgan uyni buzayotgan ekan toshkent shahar hokimiyati degan fikrdan qochish uchun tushuntirib bermoqchi edik hozir hokimlarga bunday qaror chiqarish mumkin emas ular <laughs> yerni sot olmaydi qurilguncha qayerda yashaydi hamda ijara pullarini qayerdan to'laydi biz studiyaga qaytdik va hali ko'rsatuvimiz boshida chala qolgan bir masala bor edi shuni reklamada o'zingiz eslatdingiz eshitamiz vo chilonzor o'n birinchi kvartalda bo'lgan holatni aytyapsiz shu ko'p qavatli uylar hududida o'z boshimchalik bilan egallanganmi yoki qo'lida hujjati bormi yo'qmi noma'lum hozirgi kunda bizda ma'lum emas ushbu hududda o'zi davlatimiz rahbari tomonidan ikki ming yigirma birinchi yil o'n to'qqizinchi iyunda bq ellik bir ellik ikkinchi sonli qarorlar qabul qilingan mazkur qaror uh, bilan o'sha uh, ko'p qavatli uylar hududida bino inshootlar qurilishini ayniqsa shu aniq yozilgan bino yashil hudud nafaqat yashil hududda bino ko'p qavatli uylarning tutash hududida tush hudd orasida aytganda uh, bino inshootlar qurilishi ko'p qavatli uymi tadbirkorlik faoliyati subyektlarimi qanday holatda bo'lishidan qat'iy nazar uh, aholi o'sha ko'p qavatli uyda yashaydigan aholini sakson foizi rozi bo'lgan taqdirdagina qurilish ishlarini amalga oshirishga ruxsat etilgan bir narsada man xaritalarga qiziqamanda o'zi aslida toshkent xaritasini ham tepadan kuzatishni yaxshi ko'raman chilonzor yunusobodni ko'ramanda vah deyman chiroyli turadida yam yashil bo'lib turadida и u yerda mana uylar uylar i orasida yashil yashil hududlar bor i o'ylab qolaman shuni ham orasiga ishqilib qurib tashlashmasmikin debda qanchalik mani qo'rquvlarim asosli yana bitta qarorimiz chiqqan ikki ming yigirma uchinchi yil o'n beshinchi avgustda davlatimiz rahbarining ikki yuz yetmish sakkizinchi sonli qarorlari qabul qilingan ushbu qaror bilan ko'p qavatli uylarning tutash hududlarini har bir uyda o'sha ko'p qavatli uyning mulkdorlariga biriktirgan holda chegara hududlarni kadastr hujjatlari tayyorlanib davlat ro'yxatidan o'tkazilmoqda hozirgi kunda jarayon ketyapti endi ularni ham egasi paydo bo'lmoqda bu да bol o'sha şey hudud mansublik chegarasi yo'q edi kimga qaraydi dommi yer maydoni aniq lekin uni tutash hududida chegarasi aniq emas edi yo'q edi unaqa hujjat ham yo'q mm -hmm. edi uy masalan dom buziladi u yer ochiq davlatning zaxira yer maydoni hisoblanib qolib ketaverardi hozir ha, ha, oldin shunday bo'lardi hozirgi kunda prezidentimizni qarorlariga asosan chegara hududlari belgilanib arxivtomonidan yer elektron platformasidan o'tkazilgan holda viloyat toshkent shahri qoraqalpog'iston respublikasi kengashlarini qarorlari qabul qilinib o'sha uşa... kadastr hujjatlari tayyorlanib bu davlat ro'yxatidan o'tkazilyapti ushbu yerlar chilonzor olamiz chilonzor o'zini tan olish kerak hozir toshkentni boshqa hududlarida uylar zich zich qurilgan chilonzorda bo'lsa o'sha oltmishinchi elliginchi yillarni g'oyasi bo'yicha oralari ochib qilib odam yashashi kerakolib qilinganda qilingan endi shu bo'ldi mana shundoq qoladimi yoki chilonzor hokimiyati to'xta bu boshqadan ko'rib chiqish kerak endi deb yashil hududlar endi qisqaroq bo'ladi manabularga ham qurish mumkin deb qaytadan ko'rib chiqiladimi bu yo'q u o'sha aytilganidek chegara hududi belgilanib elektron platformasiga kiritilgan yerlarda auksionga ham qo'yib bo'lmaydi sotib ham bo'lmay bino qurib u aniq o'sha nima konturi belgilangan bo'ladi ha toshkent invest mana bular bilan ham shug'ullanadi to'g'rimi ularni nazorati ta albatta shundaymi hamma joyda shunaqa u yer chegarasi belgilanib kontur kiritilgan u konturlarda en yana bir savol o'zi band bo'lib turadida u joy bu endi tasdiqlanmagan bo'lishi mumkin shaharda aylanib yuradigan mish mishlarda bu qaysidir tumanni hokimi qaysidir yerni qaysidir biznesmenga bu yaxshilik uchun mana maqsadia beradi u o'sha maqsadida kasalxona misol uchun qurilayotganda yarim yo'lda u boshqa narsa bo'lib ketib qoladi azam aniqlik kiritib ketaylik yo'q bu mish mishlarn mis mish lekin men hozir hokimlarni yonini olmoqchi emasman hozir hokimlarga bunday qaror chiqarish mumkin emas ular yerni sota olmaydi ular yerni auksionga ham qo'ya olmaydi chunki shunaqa huquqi olib qo'yilgan buni nima uchun bu to'rt yil besh yil bo'lib qoldi adashmasam nima uchun qilindi aynan o'sha прилегающий territoriyada hattoki uy yonlaridan ham ofislar qurilib ketildi siz aytganday daraxt zonalari kesilib uh, uy yonida to'rt besh metr qolsa o'sha uh, territoriya qilib faqat yo'laklar qoldi shunaqa holatlar bo'ldi aynan shu holatlarni oldini olish maqsadida aholimiz ham tushunishi kerak hokimiyatlarga yugurib borishmasin yer sotilayotgan bo'lsa chunki hokim javobgar emas u yerga hozirgi kunda toshkent shahrida amalga oshirilayotgan renovatsiya loyihalarini fuqarolar toshkent shahar fuqarolari buni snos toshkent shahar hokimiyati odamlarni uyini olib qo'yayotgan ekan uyni buzayotgan ekan toshkent shahar hokimiyati degan fikrdan qochish uchun tushuntirib bermoqchi edik bu renovatsiya degani birinchi navbatda yashash sharoitini yaxshilash aholini aholiniuarolarni yashash sharoitini yaxsi yerda yashovchi mulkdorlarni yashash sharoitini yaxshilash sanitariya qoida normalariga shaharsozlik qoida yoki pаika o'sha o'zi yashayotgan hudud uyidan norozi bo'layotgan kayfiyatiga to'g'ri kelmayotgan bo'lishi mumkinku yoki qaysidir muammolari bo'lsa demak ular murojaat ham qiladimi hozirgi amalga oshirilayotgan loyihalarimizda barcha mulkdorlar o'zligi rozi chunki Çün, uh, nimaga roziligini ilyoz akam aytganlaridek biza qiziqtirishga harakat qildik va natijaga erishdik qiziqtirganimizda ular bilan tushuntirish ishlarini amalga oshirdik и fuqarolarga yetkazdik chunki bu yashab turgan uyingdan chiroyliroq yaxshiroq uy olasan ular ham sizga murojaat qiladimi meni uyimni kelib renovatsiya qilib beringlar deb qilganlar bor mana ilyos akam да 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 bu tizim yo'lga qo'yilgan есть инициативы от собственников они приходят на прошлой неделе приходили жители коата да они говорят я здесь живу

Самая основная проблема, даже не проблема, а цель реновации, мы должны понимать, что это программа на 10-15 лет. Это не завтра, не послезавтра, не через год. Мы должны быть готовы, когда вот эти дома, они через 10-15 лет, они точно будут аварийными. К этому моменту у нас должен быть план, мастер-план, потенциальный инвестор подведены сети, коммуникации, социальные объекты и прочее, прочее, прочее. Избежать массового появления аварийных домов. Когда они будут сыпаться один за другим, тогда уже никто не будет. У даже что-то спрашивать, все побегут и будут плохие плохих уже условиях что, будет. Уже будет уже поздно. Поздно. Мы, Мы должны подготовиться не к этому. Поздно. mulkdorlarni o'zi xursand rozi ular faqatgina shu investor topilishini kutib o'tirganlar bor tushunarli demak murojaatlar bo'lyapti men to'g'ri tushunyapman ko'p qavatli uylar avariyaviy holatga o'tgandan keyin renovatsiya tusgandan keyin mana o'zi bundoy qarasa uyni o'sha muddati tugadi mana yetmish sakson to'qson yil xizmat qildi hop mayli yetmish yil xizmat qildi bo'ldi endi avariyaviy holatda uy egasi bo'ldi endi eskirdi mana bilamiz muddat o'tgandan keyin ishlatmaymizku o'zi narsalarni muddati o'tdi u mana shu deylik ellik ming dollarli kvartirasi endi yo'q bo'ladimi yoki u pulni oladimi baribir hozir u xohlasa shu uyni o'zini kutib turib olishi mumkin o'sha uyga ko'chib kiradi yangi qurilgan uyga h qaytadan ta'mirlangan uyga yana o mahrom akam hali aytdilar o'sha o'sha o'zini rayonida shu katta bo'lgan shu yerda tug'ilib o'sgan uyim deydi lekin o'sha uyini uch etajli uyni o'rniga uch qavatli uyni o'rniga yetti qavatli yoki to'qqiz qavatli imorat tushadi yangicha uslubda zilzila bardosh yong'in masalan ertaga undan hech kim himoyalanmagan yong'in bo'lishi mumkin yong'in bo'lganda hozirgi uyga yugurib kirib masalan o'nta o't o'chiruvchi yugurib instrumentlar bilan kirganda o'zi bino buzilib tushsa kerak ha hozirgi paytda polni yugurib tez olovni o'chiramiz deb turib butun binoni buzib yuborishi mumkinda o't o'chiramiz deb turib endi aytayotganim <coughs> yangi o'sha o'zi tug'ilib katta bo'lgan mahallasida yangi domda yashaydi odil aka yana so'raydigan tomonimiz bor tomoshabinlar uchun qiziq bu narsa ya'ni u o'sha o'zini uyini boshqa sizlar restavratsiya qilib berasizlar deylik hmm? yangi quriladi poydevordan poyde, poyde boshlab ta'mirlab uy qurib berasizlar va u qurilguncha qayerda yashaydi hamda ijara pullarini qayerdan to'laydi shuni investor bilan yeah, kelishib sure. investor uni yo ijaraga qo'yadi yoki shu o'zini to'lovini o'tkazib u o'zi yashaydi yoki investor taklif qilgan uyda investor nima qilishini tasavvur qilyapmanda bo'ldi hozir hozi hozr hozir hozirdeb bir yil o'tib ketadi nima bo'ladi shunaqa holatda endi imorat ham yetti qavat yoki to'qqiz qavat imorat bir yilda yoki sakkiz oyda qurilmaydi uni mandan yaxshi bilasiz uch yilgacha davom etsa kerak endi endi uch yil ijara to'lgandan ko'ra ikki yil to'lagan yaxshiroq de renovatsiya bo'layotgan domda yashaydi aholida tanlash huquqi bor tanlash huquqi bo'ladi aytganlaridek ushbu o'rnidan qurilayotgan yangi domdan o'sha o'zini yashab turgan domiga xonadoniga teng bo'lgan maydonda uy bilan ta'minlaydi to u bitgunga qadar aytganlaridek arendada turgan bo'lsa arenda pulini o'sha tashabbuskor tadbirkor tomonidan to'lab beriladi ungacha o'rtada notarial tomonidan ikkalasi shartnoma bilan tasdiqlanadi nazorat uladi nazorat albatta notarial tomonidan tasdiqlangan bo'ladi keyin agar yana yo'q man boshqa joydan uy o'zim izlab topaman desa o'sha baholovchi tashkilot tomonidan baholanadi uyda u va o'zi xohlagan joydan o'zi summasini oladida kelishilgan holda boshqa joydan o'zi tushunarli yoki yo'q man mana shu yunusobod tumanidan olmoqchiman boshqa domdan manga uy olib beringlar desa mana shu xonadonida yashab turgan xonadoniga teng bo'lgan bozor narxdagi uy bilan rahmat tushunarli afsuski vaqtimiz tugab bo'ldi biz ko'p ko'po'ti oldik o'tibm o'tib ham ketdi toshkent invest bir ajoyib kompaniya ekan endi amalda ko'ramiz ishlarini omadlir tilaymiz birinchi navbatda omad tilaymiz ijro tarafdan ham loyihalashtirsa ham hammasida peshqadam bo'laveringlar <laughs> <laughs> o'ylab ko'ring uyingiz qanday holatda Masalan, uchun toshkent invest misol uchun u bilan hamkorlikda ishlashingiz mumkindir balki hozir sotish mavrida emasdir yana bir qaytadan o'ylab ko'ring va albatta huquqiy savodxonlik muhim kerak ha kerak qandaydir xatti harakat qilishdan oldin albatta advokat bilan konsultatsiya o'tish kerak bo'ladi ja bo'lmasa toshkent invest bilan albatta rahmat salomat bo'ling xayr xayr